Qadamlariga ham sanat. Bo'y pastligiga qara, to'g'ri. Pastga qarang, pastga. Pastga qarang, qo'rqmaysiz shunda. Zominga. Ha, to'g'ri. Bor. 76-blok. 64. O'zbekistondagi Shvetsariyaga kirib keldi. Lekin mashinamiz buzilib qoldi. Hamma joy. Ikkita hozir kelish kerak. Bu tomondan. Ikkita manzara ko'rsataman. Mana. Va mana. Chaman içinde bir gül, gül bir yan, chaman bir yon. Chaman içinde bir gül, gül bir yon, chaman bir yon. Sarvi sanavvar budur, soch bir yon, suman bir yon. 05. Sarvi sanavvar budur. Kassada odam ko'p ekan lekin. Yo'q, og'ir bular. Mana shunaqa joyga kelib, hamma bilet olyapti, lekin bitta chiqadimi? Mana shu kim? Sizmi? Дух, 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 дух lar. Ana shu odam, ha? Hoji akbar, bo'yingizni qarang. Men bo'yimni qarang. Bu qutulasiz butun fobiyadan. Uyni qara, mani uyimni qara dedi. Hoji akbar Mashina qara, mani uyimni qara dedi. Alam qiladi lekin videoni. Yuring. Yuring, shu yoqqa chiqib keldik keldik. O'tib olaylik, o'tib olaylik bizlar. O'tib olaylik. Qani? Tohir qadamlariga ham sanat. Bo'y pastligiga qara, to'g'ri. Pastga qarang, pastga. Pastga qarang, qo'rqmaysiz shunda. İçinde bir gül, gül bir yan, chaman bir yon. Kelyapti. Kelyapti. Qadamlariga qasalar. Soch bir yon, suman bir yon. Shu yoqqa ham qulf bosib ketishi nima bor, qarang. Vaqt ekanmi? Ha, nimadir yomonlik qilayotgan ekan, hozirdan kirayotganda aytib, inson odam ko'proq bo'linglar. Qani? Boramiz. Ey, gap yo'q. Voy, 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 maza, maza. Abdulhay, robotni. Odam ko'p. Boboru. Boram ko'p. O'sgan bog'iga olib qol. Hamma tanishtirib yuradigan og'ayni bo'ladi. Qara, ko'rdingizmi, tanishtirdimi? Va aytdim, xolam Instagram ko'rib o'tirib yura xolam. Tirikchilik qiladilar, xola. Barakasini bersin. Ko'rmang Instagram. Mana bu erinmagan og'aynilarimiz. Botgan joylar mana. Assortiment uyga ham oldik, rayhonli, achchuli, har xilidan. Hojim tog'a, Borliq suxandon bir yomon. Bador, bador olib berdi. Bador berdi. Gul bir yon, chaman bir yon. Ular sinf fondi kimda, hoji? Sarvi sanavvar bir soch bir yon, suman bir yon.